Hamiga sizlarga kanalimga xush keldinglar. Do'stlar, bugun kanalimdagi video vlog bo'ladi. Bu vlogda biz tog' yuboramiz qarindoshlarimiz bilan. O'zingizlar shu videoda ko'rasizlar. Qanaqa joylarga borganmizan. Keldik. Mana mana bu yerda bolalar oromgohi. Короче, вот это bunaqa. Mana. Otta ham oldik, otta ham oldik. Bu menimcha bolalar oromgohi. Oqtoshdagi suvlar juda ham salqin joylar. Детские площадки, наверное. А, Ясмин? Ой! Чань! Чықпа. Кеттік нәрі қа, Жасмин? Кеттік. Депода ямдақшы жойлары бар. Кеттік, кеттік. Қаққа бәк қамасы ма? Бір. Бұвай маң бұ сұғланы. Бассейн. Ой,
Arayayım ama onu. Hı. Hı hı hı. Aa. Oo.